Voy oyog'im, voy oyog'im. San yalangoyoq degan qo'lga tutdim. Tishlama, tishlama, nima bo'lyapti? Va shipirgi bilan urardim, lekin hurmatingni qildim. Sen Nima har o'zi safar bu, ha? videoda mana shu mahsulotimni yomonlayapsan, to'g'rimi? Nima o'zi, qani? Oftobga chidamaydi, moshina esa sinadi deyapsan. Qani haydang. Haydang. Mana buni qaranglar. Mana buni qara, negativ, yalangoyoq. Mana buni qara. Tankka yursa ham hech nima bo'lmaydigani bo'ladi. Ko'ryapsanmi? Hech narsa bo'lmaydi ekan. Hech Bu nima adashdimmikan? bo'lmaydi. Sen Men mana o'zi. bunaqangi mahsulotlarga Qani adashtirib ko'rikchi? qo'ymagin. Baqa mana buni qara. Yu. Negativ. Bu gibki kamin bo'ladi. Dahshat, Xohlagan manzarangni tushirib beradi. Zo'r Rangi ekan. o'chmaydi, ko'chmaydi. Bemalol kapchir uraverasan. Qara, bu namanganlik ustakalarimiz bir kvadratini, salafani, skotchi, lesasi hamma yo'q ichida. Tayyor devorga qara, tayyor shkaturka devorga. Bir kvadratini 100 ming 100 so'mdan ming? qilib beradi. 100 ming Bo'ldi. so'm. Voy negativ ko'rdingmi zo'rligini? Hech narsa bu. Ming bor uzr, adashibman. Qaytib adashmayman. Bo'ldi. Ve suvda Kechirsangiz bo'ldi. Toza bo'ladi. Hech nima bo'lmaydi. Sen xohlagan rangda fasonda qilib beradi. Bo'ldimi? Shu hech narsa kerak bo'lmaydi. Vodiy bo'ylab 100 ming so'mdan shu narx tayyor devorga, qolgan joyga kelishilgan. Ha, nomerini holda bo'ladi. topaylik. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.